Ko'z ko'zlari keskir so'zlari. Toshlarda qoladi bosgan izlari. Singlisin shanini asragan misol. Mart yigit qo'rg'lar yurtning baxtini. Sharafli kasbidan ravon yo'llari. Hech kimga ishonmay tog'u cho'llarni dovulda, dolda ham kezib tunlari, mart yigit qo'riqlar yurtning baxtini. Eng oliy burch bilar vatan burchini. O'zida topadi yengilmas kuchni. Menga daxldor deb har bir qarichni mart yigit qo'riqlar yurtning baxtini. Temur va Shiroqdan o'tib kelgan shaxt. Vatanni sevmoqlik tug'ma muhabbat, sog'lom fikr bilan farq etib qardam, mart yigit qo'riqlar yurtning martini. Yurtimizda qat'iyatli, mart, jasur va oriyatli yigitlar bor ekan, biz hech kimdan va hech qachon qo'rqmaymiz. Sizlar borsizlar, tinchligimiz bardavom, qadrimiz baland. Sizlarga sog'lik, salomatlik va g'alabalar tilab qolamiz. Bayramingiz muborak, aziz vatan himoyachilari.